Hem hozir to'kilgan mavi rangda xuddi uyab kirib ketgandek, ya'ni ikki tarafi sirtqa chiqib qolgan, o'ttir o'yilib kirib ketgandek tuyg'u berdi. Shundaqmi men bundaq ustidan tortib to'kdim. Daq tökkendan keyin shu xil tuyg'u berib qo'ydi. Ham buningda mashak rang to'kishda diqqat qiladigan mendaq bir qancha ish bor. Birinchidan rangning yo'nalishi qaraysizlar. Ya'ni sizlar chekkan tarafdan boshlab sizlar so'zib mavisni so'zib ekitib olgan tarafga qarata rang o'zgartirdi. Ya'ni qiniq yeshil sizlar chekkan taraf bo'lsa, sus yeshil sizlar mavisni ekitib olgan taraf bo'ladi. Shundaqmi? Qo'ysanglar shu xil yo'nalish bo'yicha mana. Taq ekeldinglar shu xil yo'nalish bo'yicha o'zgartib birdi. Hamda agar sizlarning mendaq o'yilib ketgandek chiqib qoldi degandek bir xil qarashib kelib qolgan bo'lsanglar, buni naq mushning ta'tirsiga tortib bersanglar bo'ladi. Ya'ni sizlar mavisni chekkan tarafdan ekitib olgan tarafga bo'lganlik uchun tigidan to'piq qilsanglar bo'ladi. Hamda xuddi ko'pib chiqqandek tuyg'u berdi. Shundaqmi? Yoki bo'lmasa tortish yo'nalishini o'zgartmay turib, aksi yo'nalish bo'yicha bir taraf qilma desanglar, mana chekib bersanglar, mahil rang ikki rangning o'rni almashidi. Almashdimi? İki rangning o'rni almashidi. Yoki ma quralni tanlashdan burun, ma ikki rang, ya'ni oldi ko'rinishidan oxir ko'rinishning rangining o'rnini almashtirib o'tib, undan ma quralni tanlasanglarmi, rangning o'rni almashdimi? Almashidi. Mushu nuqtaga diqqat qilsizlar rang almashtirish jihatda.